Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonga jo'nab ketayotgan avtobuslar, aka ukalar mana avtovokzal Kotelniki metrodamiz, aziz vatandoshlar. Mana ketmoqchi, kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, ekranda ishonchli nomerlar aloqaga chiqaverasizlar. Mana ichki holatlarni ko'rsatamiz. O'zbekiston nomerida aloqaga chiqaverasizlar. Mana ichlarini ham обзор qilib beramiz. Четкий, идеальный состояние da avtobuslar. Aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum, jigarlar. Avtobuslar yaxshimi, aka? Yaxshimisizlar? Zo'r. Mana Moskvadan ketayotgan avtobuslarning komfort, aka. Konditsionerlar bor, zaryadkalar qo'yiladi. Zo'r, mana komfort ko'ringlar, akalar, o'z holiga. Mana. Четкий, идеальный состояние da avtobuslar, aka Moskva ukalar. Toshkent, aka. Moskva Toshkent, Toshkent Moskva avtobus xizmatlari. Kimda kim ketmoqchi bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga Murojaat qilaverasizlar. chiqaverasizlar. Ananglar, jigarlar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Золотой koronadan qarzi bor. Qarzdorlarni ham fit qilamiz. Загран pasportini yo'qotganlarni ham mana четкий qilib, mana shu комфортный avtobuslarda olib ketamiz, aka ukalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kerakli ma'lumotlar YouTube'da to'lib yotibdi, aziz vatandoshlar. Tanlovda adashmasdan biz bilan bog'lansanglar bo'laveradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.